Ko'rib turganingizdek, mana shu pullar, ya'ni 1 million 200 ming so'm sizniki bo'lishi mumkin. Shartlari shundan iboratki, Yandex loyihasini boshlaganmiz, xabaringiz bor. Ushbu videoni Yandexda yuradigan tanishingizga yuborib qo'ying, manfaatli bo'ladi. Mana shu pullarni qo'lga kiritishingiz uchun shartlari shundan iborat: manga obuna bo'lgan bo'lishingiz kerak, barcha videolarimga layk, kommentariya va do'stlaringizga barcha videolarimni yuborgan bo'lishingiz kerak. Telegram kanalimizga tanishlaringizni qo'shgan bo'lishingiz kerak. Videolarimizni o'zingizga отметка qiling. Mana shu videoni отметка qilib, barcha do'stlaringizga yuborib qo'ying. So'rashingiz mumkin, sizni qanday tanib olamiz Yandexdan biznes tarifini chaqirganimizda degan savol bo'lib qoladi. Men sizga hozir ko'rsataman, yuring kameracha. Ko'rib turganingizdek, mana shu monitorda Bekzo'r biznes ekranda ko'rsatilgan bo'ladi. Avtomashina kelgandan keyin salonga o'tirishingiz bilan shu yozuvni ko'rdingizmi? Bilingki, o'yinda ishtirok etyapsiz. Agarda siz bizga shunchaki obuna bo'lgan bo'lsangiz, men sizni boradigan manzilingizga tekinga olib borib qo'yaman. Yuqorida aytib o'tgan barcha shartlarni bajargan bo'lsangiz, mana shu pullar sizniki bo'ladi va boradigan manzilingizga tekinga olib borib qo'yaman. Ushbu videoni barcha tanishlaringizga yuborib qo'ying.